Assalomga deyishdi. Qatnamlar tabi ham. Tug'ilgan kuni. Nima tilaysan? Nima tilaysan, o'g'lim? Eldor ekan, ko'rishdim. Keptilar Shvetsiyadan deb qo'yadi. Ay, uzr, qay qo'l qo'yishingiz olmayman. Nomiga topib turing. Bertir qopton. Akaga berdi. Qara kenga qarab. Voy, rahmat. Voy, qopton. Nima deyish kerak? Qani qalasiz? O'g'lim. Na, bu tug'ilgan kuni nima niyat qilasan desam, ana qabida. Mana живьём ko'rsating dedi. Красавчик, молодец. Koptogini ushlab yurdi mana. Bitta rasm ko'ramiz. Endi rasmga qaramiz. Mundoq. Mundoq. Shirolmi? Ana zo'r. Sadır. Mr. It will soon come back strong, inshallah. Старші футболісти, але спущені футболісти. Не ми саме один чоловік роботи тета, хорошо? Нужно давати глава, другой другой. Забивати гол, зразу назад, хорошо? Не можна один чоловік просто тета роботи, хорошо? Давай. Давай, давай. Давай, хорошо. Ti pego, come?
No foto, no video.